Assalomu alaykum hammaga. Aziz Green Card Buxoro ofisidan ro'yxatdan o'tgan aziz foydalanuvchilar. Sizlarning takliflaringizga binoan bugun Green Card ro'yxatdan o'tganlarga Green Card'ni yutmaganini tekshirish o'rgataman. Bugun 5-may, ertaga 6-may 21:00 da 2023-yil javoblar chiqadi. Men o'tgan yilgi natijalar bilan tekshirishni o'rgataman. Sizlarga ertaga videoni qo'ygunimcha qulay bo'lishi uchun. Qani boshladik. Birinchi Chrome'ga kirib olamiz. Tepaga yozamiz. dv.tv program.state.go. Saytiga kirib olamiz. Mana shu Green Card'ni sayti. Pastroqqa tushib check statusni bosamiz. Check status continue. Mana biz ham ochildi. Birinchi joyimizga sizlarga berilgan confirmation number'ni yozamiz. Confirmation number bu sizlarning kodlaringiz 2024 deb boshlanadi sizlarda. Ikkinchiga familiya, uchinchiga tug'ilgan sanalaringiz, keyin aktiv kodi bor, o'shani yozib, nima qilish kerak? Aktiv kod har xil bo'ladi. Ichidan yaxshilab qarab yozish kerak mana. Mana ko'rsatib beraman yaqinroq qilib. Birinchiga familiya, ikkinchiga kodlaringiz, uchinchiga tug'ilgan sanalaringiz, yillaringiz. Mana o'tgan yilgi bilan tekshirayotganim uchun, 2021-yilgi bilan tekshirayotganim uchun mening kodim 2023 bilan boshlanadi. Sizlarniki 2024 bilan boshlanadi. 2022-yil oktyabr oyidan noyabr oyigacha registratsiya o'tganlarga oktyabrdan noyabrda green card tugagancha registratsiyadan o'tganlar uchun. Mana birinchisiga kodimizni yozib oldik. Ikkinchisiga familiyamizni yozamiz. Uchinchisiga tug'ilgan sanamizni yozamiz. Uchinchisiga aktiv kodini submit tugmasini bosamiz. Ana bundan ko'rinib turibdi. Mana bunaqa oyna chiqadi bunda. Bu based on the information provided the has not been selected. Agar sizlarda ham mana shunaqa yozuv chiqsa, bu yutmagan deganlaringiz. Yutmadingizlar degani. Mana shunaqa yozuv chiqsa agar. Shunaqa nima bo'lib, faqat yozuvlar u bu nimalar chiqsa. Agarda. Mana bunaqa chap tomonda gerb, o'ng tomonda bunaqa yozuvlar. Pastda ism familiyangiz, ko'changiz, avval boshda kiritilgan viloyatingiz, respublika, mana bunda nimalar qilishingiz kerakligi, pastda case number raqamlaringiz va shunga o'xshash hamma narsalar, asnoviy belgi yutganlarniki mana shu yerda shu gerb chiqishi. Agar bu yil o'zgartirishmagan bo'lsa, gerb chiqishi. Va mana bunday nimasi. Mana shunday bo'lsa, sizlar yutgan bo'lasizlar. Yutganlar bizga murojaat qilishlari mumkin. Sizlarga yordam beramiz. Qo'ldan kelgancha hamma masalalarda yordam beramiz. Green Card Buxoro yaqinlarga yuborib qo'yasizlar. Xudo xohlasa 2023-yil hamma Green Card'dan ro'yxatdan o'tganlarga omadli kelsin. Sog' bo'lasizlar, sizlar bilan Green Card Buxoro.
Raqamlarimiz 91lik 444 45 62. 91lik 444 43 62.